Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жаңы келгенден кийин сурадык. Ахбарна бидалика. Бизде ошондой болуп калды. Бир адам башы жарадар болду, анан ошол адам жүнүп болду, ихтилам болду. Биз таяммум кылсам болобу деп сурады, биз жок деп жооп бердик. Анан ошол жакта өлдү деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын катты ачуусу келди. Каталуху каталахумуллах. Булар катыл деди. Булар адам өлтүргөн деди. Көрдүңүзбү? Бир туура эмес фатва менен бир адамды өмүр кыйылды. Натоору фатва, адам өлдү. Булар катыл деди пайгамбар. Каталуху каталахумуллах. Кудай буларды өлтүрсүн деди. Шархта алейхим ла'натуллах депти. Худоning la'nati bo'lsin debdi. Bu bilmay fatvo bergan hammaga tushib qoladi ekan. Bilmasdan vala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhib. Tilingdan yolg'onman deyapti Alloh taolo. Hada halalun va hada harom. Bunisi halol, bunisi harom deb fatvo berma, litaftaru alallohil kadhib. Yolg'on so'ylama deyapti. Fatvo berma deyapti. Payg'ambar duosiga qoldi, la'natiga qoldi. Nima dedi? Qataluhu qatalahumulloh. Bularni Xudo o'ltirsin, Allohga nisbat beryapti. Alloh bularni o'ltirsin. Bilmasdan fatvo berib odamni o'ltirdi bular deyapti. Fatvo diniylar emas, dunyoviysini ham aytib qo'yaylik. Mana bir kishi aytyapti, qancha bo'ldi esimda yo'q. Shu tabiblarni o'ltirib qo'ygim keladi deyapti. Nimaga? Noto'g'ri dori berib meni enam mana o'ldi deyapti. Doktor agar noto'g'ri qilsa, ataylab noto'g'ri qilsa, shu la'natga tushadi. Mashinani ustasi ataylab buzuq narsani qo'ysa, bu 120, 130 ga chiqib olib avariya bo'lib o'lsa, shu javob beradi. Samolyotning motorini noto'g'ri qilayotgan odam o'shani bilib turib to'g'ri emas qilsa, o'shani orqasidan odamlar o'lsa javob beradi. Birovni o'limiga sababchi bo'lmaylik, hurmatli jamoat. Qiyomatda ikki narsa. Birinchisi, birinchi bo'lib qiyomat kuni so'rala turgan narsasi, birinchisi namoz. Ibodatdan, muomalatdan qon so'raladi. Sen nimaga o'ltirding deydi. Nima deb deydi bu yerda? Qanday deydi? Qutulolmaydi. Qayra-qayra o'sha so'ralaveradi. Nima uchun o'ltirding? Nima uchun o'ltirding? Nima uchun o'ltirding? Narigi buni boshini kesib ko'tarib keladi deydi. Ey Xudo so'ra deydi. Men dunyoda bunga kuchim yetmadi. Ana endi bugun o'zing buni sotqib ber deydi. Shuning uchun o'rischasiga qiyomatda судный день deydi. Qayerga qochasan degani bu. Xudoni sotidan qayoqqa qochasan degani bu.